Assalomu alaykum. Do'stlar, mana paxta. Paxta terimi ham boshlandi, pastdan terishyapti. Ochilgan, qaranglar buni. Bitta ham ko'sa qolmabdi o'zi ham. Bu ommabopdi yo'li, bu yangi yo'l. Bu kallej dardoq kalleji. Qurg'ontepa transport kasb-hunar kalleji edi bir paytlar. Tomoniza kazina. Mana bu tomon Makka kelibdi, Budoydan keyin sabzi. Paxta ham ochilibdi lekin. Bu yoq Ahmoboyev ketadi bu yoq. Ahmoboyev, namuna telmon. Shu yo'l. U paxta nariga. Simichka ekibdi. Kunga boqar. Uchinchi bo'lim kallerning tomoni bu yoq. Mana simichka ekkan bu yerga. Simichka ham rosa bo'lgan. Bu yerda makkalar mana sabzi sholg'om turib sentyabr mana paxta ochilmagan joy qolmagan. Suv oqyapti mana sabziga. Buyam Makka ekibdi, selyoska. Makkalar. Tollar ham katta o'qib mana. Bu yerda yotoqxona qilib qo'ygan ekan. Hali uy yo'q, kam ta'minlanganlarga. Kollej yotoqxonasi. Yeah.